Hammaga salom. O'zbekiston Gollandiyani qabul qilmoqda. PS21 da o'yinga start berdik. Biz dovdirab oldirib qo'ydik to'pni va qaytarib oldik. Sayfiyev. Yaxshi. Yok. Himoyachilar yaxshi o'ynashdi. Qoshimov. Yaxshi. Oldirdik. Ronaldo Depay. Ronaldo bana ne kaldı? Hücum götmekte kanattan. Yaxşı, top bizde. Na doğru pas. Blind. Stekelenburg. De Frey. Angelt. Oldirdik yana. Yaxshi. Ronaldum. Doktor Hojaev. Nima qildim hozir ey? Yaxshi pas o'chirgandim lekin va xato. Blind. De Jong. Burchak topa. Deyong oshirib berdi. Va 1-0. Depay da gol. Yaxshi. Gollandiya oldinda. De Jong, Wijnaldum, Angelt. Birinchi taym tugadi o'zi. O'yin qoidasi buzildi va sariq kartochka oldi. Tezroq endi ne chaldim o'zi. Q0. Yutkiz olmaz. Demek birinci taym tugadi. Gollandiya oldinda. Bir tomonlama ustunlik Gollandiyada. Yaxshi. Va, xos shuni ham ura olganimiz yo'q. Ajoyib hujum bo'lganda e'tibor bering. Yaxshi. Tur, tur. Eshakka o'xshab yotishini qara mana. Yaxshi. Yo'q, bugun mag'lubiyatga uchraymiz shekilli.
Darvozabon. Markazda Urunov. Top bizde. İskenderov. Yok, yana noaniq zarba. Masharipovdan. De Jong. Depay. Yaxshi. Pressingda bizlar yengdi bugun. Gollandiya. Yaxshi. Xato pas. Har tomonlama mag'lubiyatga uchradik bugun. Umuman bizga imkon qoldirgani yo'q. Shukurov. Yaxshi. Oldirdik Timber. Dumfries. Pas. Hozir 3-chi gol kirish mumkin edi. Sal qolishiga sal qoldi lekin. Juda ham yaxshi. Va o'yin tugadi. Bari salomat bo'ling.